Ochildi. Kichkinayda. Mana kichkinay, mana, mana, mana. Ertaklarda so'ylagan. Ancha yorildi. Qariganda o'ylamagan kim. E, meni agar olib kirib qo'yma, eshitding. Ey, qizg'onchi, qiz tug'ar. Ali qilaverma, aka, rosa urushadi, ha. Nima qilyapsan? Orqa qayta Anvar Sanev eshitamiz. E, sitorani qo'y, uch kishimiz-ku. E, ayollar qo'shig'ini qo'y deysanmi? Ayollar qo'shig'ini eshitayotgan ayol, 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 ayol. Mani o'ynayman. Oy yuzlik, oy yuzlik qalam toshligim. Emanim, emanim go'zal yoshligim. 18ga kirgan yoshligim. Qaydasan, qaydasan, qaydasan sen? Aka, meni.